oila, jamiyat tayanchi. Bu xilqat a'zolarining ma'nan va jismonan sog'lom ekani mamlakat hayotida ham o'z ta'sirini o'tkazmasdan qolmaydi. So'nggi yillarda ayollar huquqi va gender tengligi borasida bir qancha ishlar amalga oshirilayotganiga qaramay, bu borada hali o'z yechimini kutayotgan masalalar talaygina. Joriy yilning fevral-mart oylarida xotin-qizlarning huquq va qonuniy manfaatlarini ta'minlash maqsadida Adliya vazirligi tomonidan respublika bo'ylab xotin-qizlar huquqlari bo'yicha dolzarb 2 oy nomli aksiya e'lon qilindi. Mazkur aksiya doirasida O'zbekistonda xotin-qiz ularning huquqlarini ta'minlash va oilaviy zo'ravonlikni oldini olishning dolzarb masalalari mavzuida ilmiy amaliy konferensiya tashkil etildi. Tadbirda 50 dan ortiq vazirlik, idora va tashkilotlar, oliy ta'lim muassasalari vakillari ishtirok etishdi. Albatta, gender tenglik masalasi har bir darajada bugungi kunda bizda bor. Har bir qatlamda, ish joylarida ham, oilada ham biz birinchi navbatda ayollarimizni o'zini joyini bilish. Erkaklarimiz ayollarning hurmatini to'g'ri qo'yib bilish kerak. Ayollarimiz erkakni hurmatini qo'yish kerak. Ana shundagina agar biz mana shu natijaga birinchi pog'onada mana shu natijaga yeta olsak, bolalarni oldida, oilani oldida bir-birimizni hurmat qilishga va o'shani mehnatimizni qadrlashga o'rgansak, bu bizni qilgan birinchi katta qadamimiz bo'ladi. Konferensiyada shuningdek bahs va munozaralarga sabab bo'lgan masalalar ham o'rtaga tashlandi. Konferensiyada faqat muammolar ko'tarilib qolmasdan, ularning yechimi borasida ham fikrlar o'rtaga tashlandi. Ommaviy axborot vositalari mavzuni umuman jamiyatdagi holatni ko'rsatib beruvchi oyna bo'lsa, boshqa tarafdan u fikr tug'diruvchi, tarbiyalovchi, targ'ibot vositasi sifatida sabab ham bo'lishi mumkin. Ayollarga nisbatan zo'ravonlik mavzusini yoritishda etika, odob-axloq, hattoki qonunchilik normalaridan chekinish holatlari ham kuzatiladi. Shaxsiy ma'lumotlarni oshkor qilish yoki bo'lmasa noto'g'ri sarlavhalar qo'yish orqali qurbonni o'ziga ommaning g'azabini yo'naltirish holatlari uchraydi. Mana shu narsalarni albatta aholining media savodxonligini oshirish va axborot tarqatuvchilarining mas'uliyatini oshirish orqali holatlarga barham berish bugungi kundagi juda ham dolzarb masalalardan biri. Tadbir so'ngida sohaga oid qonunchilikni yanada takomillashtirish, huquqni qo'llash amaliyotini kuchaytirish, sohaga oid huquqiy ta'lim va tadqiqotlarni rivojlantirish bo'yicha foydali tavsiyalar ishlab chiqildi.